Baş rollerde Kerem Cem, Özgü Kaya Engin Hepileri, Burak Serdar Sanal Zeynep Elçin Ferdi Kurtuldu, Zuhra Yılmaz Selda Özbek, Adnan Biricik Mehmet Ali Kaptanlar, Özlem Başkaya Timur Ölkebaş, Onur Dükmen ve başkalar. Film Kinoteatr telekanalında dublaj kılındı. Tercümanlar Munisa Çurayeva, Faruk Bek Alimov, Gulsara Soatxonova, Zilola Rahimova ve Kamola Poladova. Unga aktyorlar Zulxumor Mo'minova, Iroda Ahmedova, Muhammadjon Xo'jayev, Boyir Xolmirzayev, Abdulhay Otaxo'jayev ve Anvar Muhammedovlar ovoz berishdi. Dublaj rejissyori Javlon Usmonov, rejissyor assistenti Dilshod Sobirov, ma'mur Gulruh Poladova, muharrir Oktamalı Yoldaşov. Hiç kim bilmesin. Ben geldim. Dada canım. Oğlum. İncide mazali balık satıp aldım. Belki avukatlanamız mı? Gamburger yegim kel yaptı. Şevde opam işleydigen kahvehanede cüde mazali terleşadı. Hudayım. Hoş bu hafta senge kim etti? Ayım. Unda balıqni nima qilamiz? Muzxonaga joylaymiz. Dadajon olib bora qoling, iltimos, iltimos. U holda ilk manzilimiz qahvaxona. Olg'a! Olg'a qadam bos. Rostan, sen bilen, lağzalar cüle tez ötüp git yaptı. Ahır, hazır, acıralamız, kongunum kaç boldu. Soğun çıksa, beni, yani seni... Şimdi doyum, şundey boladı. Menden bezip gitmeysiz. Kim, men mi? Senden bezor bolamam mı? Umurumda ahır geçin, göklerin kursatken manzırlar güzel bağga aylanadı. Bir tekrarım duygu. 50 yaşımdan şunday bolar mıkin? 50, 60, 70, 80, 90. O şey yaşlar geçe yaşasak. Sözlerini elbette yotga solaman. Mavi gözligim. Bora qoray. Dadam jahli chiqmasin. Uchuvchi ketdi. Birozdan so'ng uyga kirasiz. Qizni olib chiqing. Men esa o'sha yerga boraman. Ali. Hoş gelibsiz. Ko'rishganimdan xursandman, Sevda. Alijon bu yerdagi
gamburger haqida ko'p eshitgan ekan. Biz kelaverdik. Ha, zo'r bo'libdi. Xush kelibsan, Alijon. O'g'lim, o'tiramizmi? Sevda, kechir. Alijon iltimos qilgandi, ogohlantirishga ulgurmadi. Azizim, kechirim so'rash shart emas. Qani, siz ham kiring. Xo'sh, Alijon gamburger yeyishni istagan ekan. Buyurtmalarni o'zim qabul qilaman. Taomnomani keltiraymi? Menga yoqadigan taom topilarmikin? Bilmadim. Mayli, Ali, men uchun ham buyurtma beraver. Sen yegan taomni tanlayman. Axir, didimiz o'xshash. Xo'sh. Bu borada Alijonga to'liq ishonamiz. Bo'ladimi? Albatta. Hozir olib kelaman. Qara, juda ham chiroyli. Senga yarashadi. Ha, menga ma'qul. Hali vaqtli emasmikin? To'g'ri, lekin yigitcha uzoq kutmasa kerak. Albatta kutadi. Men rozi bo'lsamgina turmush qurishadi. Kim kelishi mumkin shu vaqtda? Albatta uchuvchida. Uyimizga bemalol kiraveradi. Ogohlantirmay bu vaqtda kelmasdi. Eshitaman. Olinglar. Oyi! Dada! Dada! Oyi! Tuygu, nima gap? Kim ular İlhan? Nima gap? Kimsiz? Dada! Tegmang! İlhan! Oyi, bor! Bor! O'chiravozingni. Bizdan nima istaysiz? Kim bo'l? Aks holda qizing o'ladi. Xulosa. Agar politsiyaga murojaat qilsang, qizing o'ladi. Shuni unutma. Ilhan. O'tinaman, qo'yib yuboring. Iltimos, tegmang unga. Ya. O'tinib so'rayman. O'chir. Dada! O'chir. Dadajon! Bo'l! Nima qilyapsiz? Qizim, qo'yib yuboring! Qo'yib yuboring! Yordam beringlar! Kim bor? Tuygu! Tuygu! Xudoyim, Tuyguni o'zing asra! Ilhan! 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 Ahvolingiz qanday? Yaxshiman deb ayting, Ilhan! Ilhan! Ey Xudoyim! Yoqimli ishtaha, Alijon. Yoqimli ishtaha. Voy, kechirasiz. Iltimos kechiring. Noto'g'ri qo'yib yubordim. Hozir tozalab beraman. Iltimos kechiring. To'satdan. Tinchla, Sevda. Yetar. Kechiring, iltimos. Men mijoz emasman. Aliman. O'zim bilaman. Xudoyim. Tinchlan, Sevda. Ruxsat etasizmi? O'zim tozalab beraman. O'zim. Tozalashni undalayman. Joyingga o'tir. Xavotirga o'rin yo'q, Sevda. Oilang davrasidagi so'nggi oqshomdan bahra ol, Ali. Birozdan keyin seni butunlay yo'q qilaman. Thank you.
yoqimli ishtaha. Betakror oilaviy lahzalar. Sen sevdoni soliga qo'ysang bizim oila bo'lib yashardik ali. Uygar. Muammo bormi? Yashash joning ketdimi? Ali, iltimos tinchlaning. Sevdo xoq. Bolani ko'z o'ngida urishmasa kerak, nima deysan? Sevdo va bu tumandan Zora yurasan Uygar. Boshqa yerda gaplashamizmi yoki? Qara. Xonimlar hayajonlanishni boshlashdi. Enim, sen bilan suhbatlashgani kelgandim. Senda juda muhim gapim bor, og'ayni. Mayli. Tezroq ayt va keta qol. Yo'q, juda muhim masalaki, bu yerda muhokama qilib bo'lmaydi. Seni o'shon bordi, yuqorida kutaman. Xo'pmi? Yaxshi, o'zim boraman. Kelishdik. Alijon, yoqimli ishtaha. Xotinjonim. Xudo jazoingizni bersin. Ali. Uygar. Sevdodan Zora yur. Aks holda o'ldiraman. Bu nima qiliq, Ali? Rafiqang va o'g'ling qarab turishibdi. Ali, iltimos unday qilmang. Yerimizni qo'yib yuboring. Yana nima kerak? Dadil javob beradigan bo'lsam-mi, og'ayni? Uygar, quloq sol. Boshqasini boshini qotir. Yo'qol. Hozir qayerdaligimni topa olasanmi? Qabr qaziyotgan bo'lsang kerak. Qaysarlik qilma, uchuvchi. Topcha qayerda mana? Bu nimasi? Tentakmisan? Aqldan ozganmisan deyman. Menga shunday deyapsanmi? Otangni qotilini senga ko'rsatmoqchiman. Nega doim haqorat qilasan? Tinchlan, og'ayni. Yetar. Tinchlashim kerakmi? Nima deding? Kataklarimni sog'ingan ko'rinasan, janob Uygar. Menga ishonmading. Ammo Alini o'zidan eshitsang, nima der ekansan? Senga yuborgan manzilga yetib kel. Shunda haqiqatni bilasan. Tushundim, yetar. 40 kechayu 40 kunduz do'pposlasam ham aqling kirmas ekanmi seni? Ha? Yigitcha, ustoz Alini tinch qo'y deb 1000 marta aytganman. Ali ustozni aralashtirma, aks holda ta'ziringni beraman. Manzilni tanla. Albatta yetib boraman. Hali ko'rasan mendan. Yaramas. Bu kivkani zuvalasi bitta joydan olingan ekan-ku. G'azab qilgani o'ziga zarar bo'ladi. Va bu zarar menga katta foyda keltiradi. Bu oqshom Alidan butunlay qutulaman. Nima qilyapsiz? Nima qilyapsiz? Qo'yib yuboringlar. Tegmay menga. Qo'yib yuboring. Nega bu yerga keltirdingiz? Qo'yib yuboringlar. Tegmang dedim. Uchar. Qo'yib yuboring. Ey, ayol kishiligingga qarab o'tirmayman. Kaltaylayman, yura qol. Qayerga olib ketdingiz? Tegmang menga. Kim bor? Kim bor? Yordam beringlar. Qo'yib yuboring. Yur. Qol.
siz? Hoş gelipsen. Ne meyceler hanım? Boyu bir var. Ne istersen benden. Yapar. Senden yemez. Alıp gidin. Yok, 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 yok. Koy bir bayın. Değmeyin miyce. Koy bir bayın. Akıllı kız yeken. Koy bir bayınlar. O menge hem yakıp kaldı. Koy bir bayın. İlhan. İlhan. Ular kim? Nima istashadi? Nega qizimizni olib ketishdi İlhan? Bilmayman azizam, bilmayman. Politsiya. Politsiyaga boraman. Borma. Politsiyaga boraman. Kerak emas, yo'q. Qizimni topib berishsin. Bormaysan, nima deyishdi? Tuyguni o'lishini istaysanmi axir? Tur. Haqsiz. Politsiyaga qo'ng'iroq qila olmayman. Kelavering, Ali Bey. Seni kel degandim, so'zimga kirding. Keyin uchuvchi ham keladi. Uygar, nega meni bu yerga chaqirding? Gapir. Seni bu yerga chaqirdim. Chunki senga muhim savolim bor. Uygar, gapni cho'zma. Qanday savoling bor? Mayli. Men uchun juda qiziqdi. Nega Ernikoni o'ldirgansan, Ali Xuroglu? Ali, javob ber. Qulog'im senda. O'sha bechora kishidan nimani istaganding? Nega uni o'ldirding, Ali? Nimalar deyapsan, Uygar? Yana qanday o'yinni boshlading? Nimani rejalashtirgansan? Uygar, yaramas. Aslo o'zgarmaysan-da. Hech qachon hozir aqlini kiritib qo'yaman. Yaramas iflos. İşte mi İlhan Bey? Uçu uçu. Miran Hanım? Yığlayapsız mı? Uçu uçu. Ne mi buldu? Tuygun uğurlaştı. Ne mi? Kızımla uğurlayıp geçişti. Kolumuzdan hiç narsa gelmedi. Tohtat almadık gitip kalıştı. İltimas kızımla kutkarayım. Otanıp sorayım ben. Yakşı, yakşı. Hazır akıyordu bana ben. Dinçlenin. Gapir, Uygar. Uni o'limiga qanday aloqang bor? Nimaga erishmoqchisan? Shunchaki qiziqib qoldim-da. Nega sen kabi odam qotilga aylandi? Qiziqadigan bo'lib qoldingmi? Yaxshi. Qiziqishingga javob topasan. Onun qotili menman. Chunki u men o'g'limni o'ldirgan. Nima uchun senga gapirayotganimni bilasam? Alijon. Meni yaqinlarimga yana bir marta yaqinlashsang, qanday bo'lmasin, ularga ziyon yetkazmoqchi bo'lsang, o'zim seni o'ldiraman, Uygar.
Tushungandirsan? Ne yaxshi. Uch ketib qoldi. Ketdi. Eng kerakli vaqtda ketdi. Nega? Yo'q. Hali tugagani yo'q bu ish. Larını taşladım diye söz vermegen miydin? Senki kızımını oğurlayıp getişleri için işanıp tavşırgen miydim? Cevap ver! İlhan Bey, ant içemen, hiç narsanı bilmeymen. Ne mi oldu? Sebabı kendi. Ular asırda kim? Sizge aitken gepler hakkıda bir haber men, geplerim rast bilmeymen. Ular nin gepini aitayım mı? Agar politsiyaga xabar bersak, qizimizni o'ldirisharkan. Men bugun Istanbulni oyoqqa turg'izib bo'lsa ham albatta topaman. Tuyg'uni boshidan agar bir tola soch to'kilsa ham, hammasini o'ldiraman. Qizimga ziyon yetgandan so'ng seni o'ldirganingning nima foydasi bor? Sen aybdorsan, seni deb qizimni o'g'irlashdi. Sen aybdorsan, yo'qol, qizimni top kel. Qizimni ko'rmoqchiman. Qizimni top kel. Qizimni ko'rmoqchiman. Qizimni olib kelsin. Uni albatta topaman. Qo'l tekkizgan. Hammasi hali. Javob beradi menga. Ont ichaman, hammasini jazolayman. Meni kechirishat deb o'ylaganmiding, ha? Seni o'ldiraman. Yo'q qilaman, tushundingmi? O'ldiraman. Endi yo'qsan, Najmi, yo'qsan. To'g'ri. Shunaqangi chiroyli va jasur qizim bo'lganda o'zimni tutib tura olmasdim. Faqat qizga ziyon yetmasligi uchun ularni talabini bajardim, xolos. O'zingga qarab gapir. Nahotki shu qoida bo'yicha ish qilinsa, shu to'g'rimi? Tuyg'u meni g'ururim, nomusim. Olsingni yer. Utaman o'ldiraman, yaramas. Eshitasanmi? Senga nima kerak? Nima istaysan o'zi? Nima kerak? Qayerdasan? Gapir, qayerdasan? Agar qizingni omon ko'rishni istasang, Alini kallasini olib kelasan. Tushundingmi? Nima deding? Nima deding? Hammasini eshitding, uchuvchi. Ertaga kechgacha vaqt beraman. Alini kallasini keltirasan. Tuyg'uni qo'yib yuboraman. Keyin sen qamalasan. O'sha yaramas aka qabrga tushadi. Xo'sh, zo'r kelishuv bo'ldimi, do'stim? Oy, quloq sol. Najmiya. Endi yo'q qilaman sen, Najma. Bu aniq. Mana endi ko'rasan.
Tug'ilgan kun muborak ezgu. Seni uchratganim bir ham yaxshiki. Bu kim? Bilmayman. Ezgu, senga sovg'a olgandim. Yoqarmikan? Katta rahmat. Chiroyli ekaniga ishonchim komil. Sovg'ani ochmaysanmi? Bunaqa. Mayli, keyin ko'rarman. Ocha qol, ichidagini ko'rgim kelyapti. Qani bo'la qol, sen uchun juda qiziq. Bo'la qol. Ocha qol. Ocha qol. Qani och. Biz uchun qiziq. Och. Do'stlaring ham shuni istashyapti, qani. Ana qaranglar. O'zim yordamlashaman. Ezgining g'alati do'sti borligini bilmas ekanman. Ajoyib ekan bu. Ana qaranglar. Qara-qara, dil izhori ham bor ekan. Oo, haqiqiy sevgi izhori bo'ldi. Uni ko'rganda meni eslab yurasan. Ayiqlar muhabbatda kuchli bo'ladi deyshada. Zo'r sovg'a ekan. Bas qiling. Kasal yigitni ezgu boshga uradimi? Ahamiyat bermang, o'yinda davom etamiz. Ayiqqa shirlik bering, ovqatlansin-da, keyin ketsin. Menga qara. Menga aytgan yigiting shumidim? Biroz g'alatiroq emasmi? Yo'q, jonginam. Uni ismi Uchuvchi. Bu boshqasi. Nima demoqchisan? Jahlimi chiqaryapsan? Kichikni ko'rsatasanmi? Kimnimi? Albatta. Mana qara. Kuchli va mushakdorman. Balki ustingdagini yechib keyin ko'rsatarsan. Bo'ldi, bas qil yildiz. Yur. İçimlik kuyib beraman. Kel. Ko'rsata olaman. Menga qara. Uni bizdan himoya qilmoqchimisan? Yechinsa nima bo'lardi? Ko'ngil xushlik qilsa yomonmi? Balki uni sevib qolgandirsan, qizaloq. Sevib qolgan. Sevib qolmaganman, ammo uni yaxshi ko'raman. Xudoyberdi haqiqiy, samimiy inson. Qalbi mehrga to'la. Yomonlik nima ekanligini bilmaydi. Ya'ni sizlarga o'xshamaydi. Insonlarni mazaq qilmaydi. Hoziroq ketkazib yubor. Keyin ziyofatni davom ettiramiz. Kayfiyatimizni buzmoqda. Sen bilan raqsga tushish uchun ziyofatni qancha kutdim? Rostdanmi? Raqsga tushasizmi? Ezgu men bilan o'ynaysanmi? Bu tentak raqsni ham eplaydimi hali? Xuday berdi. Men roziman. Mayli, raqsga tushamiz. Sexy grin, and I noticed all the head turned. She was dressed so chic and looked so unconcerned. Swing to the samba, gliding to the drum, reaching for her camera, taking selfies just for fun. She's a Brazilian girl. Bas endi og'ayni keta qol. Tomosha tugadi. Kechirasan, sen meni uyimdan kimni haydamoqchisan? Ha, ezgu to'g'ri aytyapti. Sen kim bo'l? Ket qani, ko'rishni istamaymiz. O'zgur tentaklik qilma, Xudoyberdi qolaver. Ezgu qolishini istayapti. Yo'qol dedim. O'zingni ko'rsatma. Nima qilarding ezgu? Ha? Mana bu tentak aqlimni kiritib qo'yadim. Ha? Nima? Mahoratingni ko'rsat. Ayiq. Ishdan ketdi. Alijon qani? Uxlashga yotdi. Nega ketding? Tinchlikmi?
Biror narsa aytasanmi? Muhim narsa emas. Ali unday dema. Agar o'sha qizni deb senga biror narsa bo'lsa? İki kundan so'ng Alijonning tug'ilgan kuni. İkkingizga ham arzirli sovg'a qilmoqchi edim, ammo so'nggi daqiqada ishlaring chiqib qolishi mumkin. Oldindan bil va ilk birgina nishonlaydigan tug'ilgan kunimizda yonimizda qol. Dada, dadajon. O'zimni dadajonim. O'g'lim. Bolajonim. Men o'g'lim. Qani. Ichkariga kir o'g'lim. Marhol. Qayerdasan? Alini kallasi haqida so'ramoqchi edim. Vaqt oz qoldi uchuvchi. Shuni unutma. Yigitcha. Menga qara, agar tuyguga biror narsa bo'lsa. Mabodo kutilmaganda unga tegsang ham. Otam nomi bilan qasam ichaman, seni yo'q qilaman, meni eshitdingmi? Yo'q qilaman. Uni juda sog'ingandirsan. Nima demoqsan? Ko'p gapirmasdan quloq sol. Uchuvchi, unday qilmang. Aytganini bajarmang, iltimos. O'tinaman. Aliga zarar yetkazmang. O'sha yaramasni qo'ldan seni qutqaraman, Tuygu. Hech qo'rqma, kelishdikmi? Cho'chima. Mingta hayotimni tikib bo'lsa ham seni albatta qutqaraman, jonim. Uning tilaklarini amalga oshirmang, iltimos. Iltimos. Juda ta'sirli sahna. Najma. Yaramas Najma. Kechgacha Alini kallasi kelsin. Aks holda yigitcha seni o'zim yo'q qilaman, tushundingmi? Ablah eshitdim. Seni. Lanati. Jinasan. Muttaham. Hayvon. Maras. Ahmoq. Ayollar ovozini yoqtiraman. Havoni yangilaydi. Hech narsaga tegmading. Nahotki taomlarimiz yoqmagan bo'lsa. Aslida menga munosib ekansan, qizaloq. Nega uchuvchini tanlading, ha? Hayvon, muttaham. Yo'q uchuvchi. Najmini qayerdaligini hech kim bilmayapti. Xuddi yer yutib yuborgandek yaramasni. Hech qayerda yo'q. Yo'q. Nega haligacha jimjit? Aqldan ozaman. Boshim og'rib ketdi, aqldan ozaman. Aqldan ozaman hozir. Sen aytmaganmidim, uchuvchiga ishonmaslik kerak deb. Hammasida uni qo'li bor. Bunga qara. Hozir qo'limiz bog'liq, unga qarab turibmiz. Bunaqasi ketmaydi. Yo'q. Bo'ldi, yetar, politsiyaga boraman, hammasini aytaman. To'xta, to'xta, shoshma Miran, to'xta. Qo'y, to'xta dedim, shoshma Miran, to'xta. Qizimni qutqarishsin, qoching. To'xta, menga qara. Ular aytganini qilsa nima bo'ladi, ha?
Ozgina sabr qil. O'zim chiqaman. Xabar kut. Chiqishib ketishimizni sezgandim. Ammo bunchalar tez uchrashamiz deb o'ylamagandim. Seni yaqindagina boshlangan do'stligimizni qo'llash umidida chaqirgan edim. Qanday umush? Men qara Ferat. Bu ishni sendan boshqasiga ishonmayman. Ali Xo'ro'g'lini sen o'ldirasan. Marhamat. Alloh sizni qo'llasin. Savobi eringizga borsin. Amin. Oxirat obod bo'lsin. Amin. Shirinlik yeysizmi? Zaynab, o'zingni qiynama, bas qilgin. Nega otam bilan gaplashgach o'zgarib qolding? Tushmadim, qanaqaman? Men yosh bola emasman. Haydovchiman, unutmagandirsan. Shu tarzda davom etsang, haydovchi bo'lib qolasan. Sevdo, shu ishni yaxshi qildik. Ko'nglim xotirjam tortdi, yengilman. Otang ham shuni his qilayotgan bo'lsa kerak. Albatta. Sevdo. Bechora Ko'ksalbek. Bevaqt o'lding. Seni holvangni yeyish nasib qildi. Oxiratlari obod bo'lsin. Yaxshi inson edilar. Rahmatlini juda yaxshi ko'rardim. Hayri xonim. Buni juda yaxshi o'ylab topibsiz. Sevdo, bu nimasi? Agar xabar berganingda kattaroq ish qilarmidik? Aslida siz dadam va qolganlar uchun bir ish qila olasiz, bilasizmi? Gapiring azizam. Istaganingizni shu ondayoq amalga oshiraman. Bizni tinch qo'ying. Siz tomonidan ko'rsatilgan eng katta marhamat shu. Nariroq yuring. Boshlandi. Shunaqa degin. Inshaalloh Ali tez orada aybini tan oladi. Rahmatli otangning ruhi taskin topadi. Alloh qabul qilsin. Meni nega chaqirdingiz? Uygarni jiddiy qabul qilmaslikni yig'ishtir. U amakisining bor mol-mulki va obro'siga ega bo'ldi. Qandayligini bilmadim u. Lekin bu dunyoda o'z obro'siga ega odamlarga ta'sir o'tkaza olgan. Xo'sh. Bu nima degani? E'tiborliroq bo'l. Shunga chaqirganmidingiz, Kurtbek? Ali, uygar avvalgidan butunlay o'zgargan. Nega tushunmaysan? Qaysarlikdan voz kech. Odatiy hayotingga qayt. Ali, uni yolg'iz yo'q qila olmaysan. Kurtbek, bugungacha sizdan bitta iltimosim bor edi. Ukamni topishda ko'maklashing. Ammo topmadingiz. Topmadim emas. Topa olmadim, Ali. Doim faqat shu javobni eshitganman, Kurtbek.
ukamga taalluqli narsani surishtirsam, bitta savol o'rniga minglab savollar va javoblar chiqadi. Nega tushunmaysan? Nega menga ishonmaysan, Ali? Yakında Ali'nin halvasını tarqıtasan Sevda. Uygar, biz bilan ketasan. Menga ishonmasang ham, doim senga qalqon bo'laman Ali. Xuddi ota o'z farzandidan xafa bo'la olmagani kabi voz kecha olmaydi. Seni tashlab keta olmayman. Rahmat. Bu kimning ishi bo'lishi mumkin? O'ygarmi? Dushmanlaring juda ko'p, Ali. Xavotirlanma, ma'lumot to'playman. Senga hech kim ziyon yetkaza olmaydi. Hech qachon. Nima qilsang ham tuyg'uni top, tushunarlimi? Uni sog'lom va tirik holda olib kel. Keyin hayotimizdan butunlay chiqib ket. So'z beraman. Bugun tunda tuyg'u uyda bo'ladi. Yigitlik so'zim. Nima qilmoqchisan? Qanday rejang bor, ukajon? Tuyg'uni qutqarish uchun barcha chorani qo'llayman. Nima kerak bo'lsa shuni. Thank you.